Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, gazavlar ishqibozlari. Mana bugun sexdan общий video qilamiz. Xo'p. Gazavlarni isib chiqqan, hozir yonlarini yechib, резка da kesiladi. U yoqdan quyilib kelyapti. Avtomat резка da kesilib, pechga kirib ketadi. Bu pechda 14 soat, 16 soat davomida pishib, boshlar sotuvga tayyor bo'lib chiqadi. Manzilni tushuntirib o'tsak, Farg'ona viloyati Toshloq tumanida Zarkent Kuruydi yonidagi, hop, ko'chada seximiz. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, заказ qilishinglar mumkin. Hozirda bir haftalik заказ imiz bor. G'ishtlarni holati. O'ta идеальный darajada avtomat резка da kesilgan, razmerlari birga bir aytadi bir-biriga. Razmer olib qochmaydi. Mana bu yoqda ham sushilgan ichidan chiqib keladi g'ishtlar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, razmerlar o'ta tiniq. Burchaklari uchib netmagan. Bu yoqda ham g'ishtlar. G'ishtlar narxiga kelsak, 18 ming so'mdan доставка qilib beryapmiz. 20 kilometr, 25 kilometr uzog'i bilan. G'ishtlar nolga qurib chiqqan. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda polistirol bloklar bor. 1,5 mingta заказ olgandik, toshilyapti. Kimga zarur bo'lsa, заказ ga qo'yib beraveramiz bemalol. Aloqaga chiqaverasizlar. Gazabloklar aytib o'tmabman, 2 bosqichli сушилка ga kirib o'tadi. Optovda o'zini pari испарина bo'lib, mo'rt bo'lib qurimaydi, xudo xohlasa g'ishtlar. Hammasi birma-bir сушилка ga kirib chiqadi g'ishtlar. Xo'p, bular kechagi g'ishtlar chiqyapti bu yoqqa. Xo'p, ish tugaganda hamma quyilgan g'isht сушилка ichiga to'ladi. Ikki yoqdan og'zi yopilib, pushka qo'yiladi. Gradus 60, 70, 100 gacha chiqadi. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ichlari. Xo'p, mana bunaqa fibralar ham обязательно qo'shiladi g'ishtlarga. Avtomat резка da kesiladi. Aytganda, kimga shunaqa liniyalar ham zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 1,5 mingdan 40 minggacha apparatlarimiz bor. 1,5 mingga o'sha ikkita qolipi bilan bo'ladi, suv bochka, мешалка, shablon резка, ikkita qolipi. Xo'p, liniyalida eng простой variant 5 ming bilan boshlanadi. Buning ichida avtomat резка si bo'ladi, suv мешалка, shablon резка ham qo'shib beriladi. Keyin qoliplari bo'ladi shu 5 mingga yarasha. Polistrobloid ham liniyasini qilib beraveramiz. Xo'p, endi narx ko'tarilsa, sifat ham, sifat o'shundoq qoladi. Qoliplarda hamma yoq sifati bir xil bo'ladi. 40 minglikda ham, 1,5 minglikda ham. Qolip ko'payadi. Quyish avtomatik bo'ladi. Qumni ham, sementni ham shinak olib chiqib, o'zi to'kib, tarozilari bilan o'zi o'lchab, hamma yoqda o'zi qiladi. Ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga polistrobloy, gazabloy yoki liniyasi kerak bo'lsa, g'isht o'zi kerak bo'lsa, hamma yoq bor, xohlasa.